aytaylik, to'y xursandchilik, to'yda oxirini ham xursand holda tugatilsa yaxshi bo'ladi. O'shaning uchun sevgi beringlar-da. Mana endi shodaga qahramon aka, mana Alisher aka, yana bir qahramon aka, hammalaringiz chiqib, ha, chiqib hammalaring bitta oxirida chiroyli o'yin qilib berasizlar. Mana bitta odam taklifimiz, hamma chiqib gam jumligi bilan yakunlansin. O'tma bayqush chamanda, o'tma bayqush chamanda, man bulbulam gulmanimdir, manimdir. O'tma bayqush chamanda,